Bugun qor yog'yapti. Beshakanda nimalar bo'lyapti? Bitta ko'ramiz. Xudo Ulug'bek, Chimgan перекрёстка, Eka bozorga kelamiz. Birinchi qulay стоянка sizlarni kutib oladi. Стоянка larimiz mutlaqo bepul. Eka bozorga kirasizlar, issiqqina joy kutib oladi sizlarni. Ketdik. Quruq, issiqqina zo'r sharoit sizlarni kutib oladi. Ketdik, ketdik, yuringlar. Xo'p, sizlarni kutib olamiz. Beshakan, Eka bozor. Sizlar uchun endi zo'rlarni ko'rsataman. Tunes balig'imiz, shaxmat balig'imiz, tortimiz ko'ryapsizlar. Beluga balig'imiz ko'ryapsizlar. Zo'rligini. Yukula balig'imiz. Sos холодный копченый balig'imiz ko'ryapsizlar. Zo'rligini. Kumbre balig'imiz, пёстрый balig'imiz, дальневосточный селедка miz yog'siz tozalangan. Undan tashqari Matias крупный отборный si, filesi. Sifatli zo'r mahsulot olmoqchi bo'lsanglar, Beshakan kelaverasizlar. Ha, aytgancha, доставка xizmatlari ham bor. Uyda o'tirib telefon qilsanglar ham chiqazib yuboramiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Xayr. Bir domlamni sizga bergan.